Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, yo'l bo'ylab loyihasining navbatdagi soni yana efirda. Ko'rsatuvimizning mazkur sonida biz M39 avtomagistral yo'lining Toshkent shahridan boshlab Yangiyo'l shahrigacha bo'lgan qismini o'rganamiz. M39 avtomagistral yo'lining mazkur qismida bilamizki, yangi qurilgan mehmonxonalar, oshxonalar va yana uzoq yo'lga qatnovchi katta yuk mashinalari uchun tir parkinglar tashkil qilingan. Mana qor ham boshlab yubordi. Qish ziynati qor bilan deyishadi. Biz ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Biz bilan aslo zerikib qolmasligingizga kafolat beramiz. M39 avtomagistral yo'lining Toshkent shahri bilan Toshkent viloyat chegarasi postdan boshlab hisoblaydigan bo'lsak, Yangiyo'l shahrigacha bo'lgan masofasi taxminan 23 kilometrni tashkil qiladi. Bu avtomagistral yo'l Yangiyo'l shahrigacha bo'lgan qismi yo'lning Toshkent viloyatining Zangiota va Yangiyo'l tumanlaridan kesib o'tadi. Hozir biz Zangiota tumanida joylashgan kanseleriya mollari bozori oldida turibmiz. Toshkent shahridan chiqqanidagi postdan bu yergacha bo'lgan masofa taxminan 3 kilometrni tashkil qiladi. Aytib o'tganimizda kasilariya mollari bozorining ro'parasida mana shunaqa zamonaviy tipda qurilgan mehmonxona qad rostlagan. Bu ham albatta uzoq yo'ldan keluvchi sayyohlar, yo'lovchilar uchun ayni muddao desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Bu mehmonxona joriy yil mart oyidan faoliyatini boshlagan. Pandemiya davrida karantin tufayli ular hozir yopilishga majbur bo'lib, yana faoliyatini davom ettirmoqda hozirgi kunda. Bu yerda mijozlar uchun barcha qulayliklar mavjud bo'lgan mehmonxona hisoblanadi. 74 ta xona mavjud bo'lib, umumiy sig'imi 147 ta mijoz bir vaqt o'zida dam olishi mumkin bo'ladi. Narxlar ham juda uyg'un va hamyonbop. Bundan tashqari mehmonxona yonida sanitariya gigiyena shoqobchasi hojatxona tashkil qilingan va u yo'lovchilar yoki o'tayotgan turistlar uchun xizmatini amalga oshirishi mumkin. Mana shu mehmonxonadan chiqaverishda mehmonxonaning yonginasida mana katta yuk mashinalari turgan ekan. Menimcha bular uzoq yo'lga qatnasa kerak. Hozir borib yo'lovchi akalarimiz bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum Xormay aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qizuvmisiz? Biz dunyo bo'ylab telekanal yo'l bo'ylab loyihasidanmiz. Ismim Rahmatilla. Qayerga kelyapsizlar yoki qayerdan keldinglar? Men o'zim Rossiyadan kelgandim. Nasib endi Xudo xohlasa ertaga Tojikistonga ketamiz. Necha yildan beri shu haydovchilik bilan shug'ullanasiz? 2015dan beri shu bilan shug'ullanamiz. 5 yildan beri shug'ullanasizlar. Yo'llarda shu yurganingizda shu yo'l bo'yida bir uzoq yo'ldan kelganingizda charchaysiz, qorong'i to'g'ri kelib qoladi. Shunaqa paytda to'xtab dam olish shart-sharoitlar bormi? Toshkentda bor, yaxshi. Viloyatlarda sali kamroqda. Misol uchun Qo'ng'irotdan kelganda stol o'ylardi yoniga, mana bu postlarni oldiga to'xtab dam olsa bo'ladi. Xavfli emasmi yo'l bo'yiga mashinani qo'yish? Endi xavfliroqi shunda o'sha bizam kelganki xohlardik. Viloyatlarda ham mana shunaqa shart-sharoitlar, mana bunaqa mehmonxonalar bo'lsa. Asosan qaysi hududlarga borasiz? Qayerlardan yuk tashiysiz? Tojikistondan misol uchun Dang'ara, Kola, Konobodan, mana Tuzxonadan, shahri tuzlardan yuklab Rossiyaga Ivanovaga olib boramiz. Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg, Voronej shunday joylarga borganmiz, o'sha yerlardan yuk yuklaymiz. Ovqatlanish punktlari qanaqa? Oshxonalarimiz yoki uydan uzoq yo'lga chiqqanda bir go'sht qovurib, non bilan olib olasizlarmi? Uzoq yo'lga chiqqandan keyin ovqat olib olamiz. Rossiyada ovqatlari boshqacha, Qozog'istondagi boshqacha, mana Turkmanistonda ulardagi boshqacha. Bizlar endi ko'p yo'lda yurganimizda moslashguncha odam qiynaladi. O'shaning uchun har doim go'sht qovurib olamiz. Texnika baribir aliga buzilib qolishi mumkin, ta'mir talab bo'lishi mumkin. Shu paytda avtomobillarga servis xizmat ko'rsatish punktlari qanaqa faoliyat olib boradi? Stenkalarda bo'lsa, ichida bo'ladi. Bor joylar Buxoroda bor, ichida servislari bor, yaxshi. Qoraqalpog'da bitta, Qo'ng'irotda bor-da, o'shanaqa. Yo'llarda kam, bunaqa servis ko'rsatadigan joylari kam. 350 kamida 400 km dan keladi, chaqirasiz.
Bizda yonimizga yetib kelguncha masofasi uzoq baribir. Yo'llarda sizga ma'qul bo'lgan yoki ma'qul bo'lmagan jihatlari yo'l bo'yi infratuzilmalarining qaysilar? Endi yo'l bo'yida hozir endi stankalari qolmadi-da, mashinalar mana ko'rib turibsiz, yo'lni bo'yida turibdi. Pullik bo'lsa ham ichkariga kirardik. Misol uchun hamma shopur hammasi xohlaydi. Stanka bo'lsa, mana bunaqa loy bo'lmasa, toza ozoda joy bo'lsa. Ilhom akamizning fikrlari bilan tanishdik va albatta yaqin yillar ichida mutasaddilarimiz tomonidan mana shu muammolar bartaraf qilinadi degan umiddamiz. İlhom aka, sizga ishlaringizga rivoj, oqiyo safaringiz bexatar bo'lsin. Biz esa yo'limizda davom etamiz. Toshkent hozir postidan o'tib, Zangiota hududidan o'tamiz 5 km. 24 km yangi yo'l hududidan o'tiladi. Bu birinchi toifali yo'l bo'lib, 4 polosali yo'l hisoblanadi. 10 santimetrdan oshiq asfalt qalinligi bor bu yerda hozir. 16 ta bekat bor. Avtomobil transportini tartibga solish uchun zamonaviy yo'l belgilariga almashtirildi. Mana 835-838-km temir to'siqqa almashtirildi. Yana keyingi yilga rejaga kiritganmiz. 10 kilometr yana xudo xolasi shu temir to'siqqa almashtiramiz. Zamonaviy temir to'siqlar qo'yamiz. Hozir biz Zangiota tumanidamiz. Taxminan 3 kilometr yo'l yurdik hozir. Taxminan. Qarang, soat ham o'zi necha bo'ldi ekan? Qaraylikchi. 2 ga yaqinlashib qoldi. Yo'q, 1 bo'pti. Qorningiz ochdimi sizni? Qorning ochdi. O'zicha qorin ochgan sari tush payti ham yaqinlashganini bilsa bo'ladi qorin ochganda. Bo'lmasa hozir biz yong'oq degan joyga boramiz. Mahalliy aholi tili bilan aytgan yong'oq deyishar ekan o'zi. Shu yerda bir oshxona kirib ovqatlanib olsak-da, tuzilmalarni ko'rib, shu yerdagi ishlayotgan odamlar bilan suhbatimiz davom etsak, nima dedingiz? Bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Bo'lsa yong'oqqa boramiz hozir. Mana hozir biz Zangiota tumanidagi Yong'oq nomi bilan mashhur bo'lgan bodoshga yetib keldik. Bu hudud avtomagistral yo'lining mana Toshkent shahridan chiqishli postdan hisoblaydigan bo'lsa, taxminan 5 kilometrcha uzoqlikda joylashgan. Hozir bozorchani biz boshlanish qismida tushib qoldik, sababi bozorchada nechta turistik infratuzilmalar bor, ya'ni savdo do'konlari deymizmi, yoki ovqatlanish punktlari deymizmi, yoki avtomobillar servis ko'rsatish ustaxonalar deymizmi? O'rganish maqsadida biz bozorlarning oldini tushib qoldik. Hozir birin-ketinlikda, ketma-ketlikda savdo do'konlarini hamma infratuzilmalarini o'rganib boramiz. Mana bu yerda avtomobil chiroqlarini yoqib turibdi. Menimcha bu yo'lovchiga yordam kerak bo'lsa kerak. Hozir gaplashtiraylik. Assalomu alaykum, Xormay aka. Vaalaykum assalom, yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Tushib qoldim. Yurmayapti-da. O'zi aka bu motorom yuviladigan bo'lib qoldi-yu. Keldim bo'chda. Nima bo'ldi? Qanaqa bo'chib qoldi? O'zidan o'zi bo'chdi. Gaz bormi? Hammasi bor. A, gaz bor aka. Gaz bor, benzin bor. Boshni o'tolmayapti. O'tolmayapti-da. Nimadan bo'lishi mumkin? Yaqin atrofda servis bo'lsa. Ha. Aka, bu yerda servis bor. Obonamizning mashinasi bo'lmasa. Hali yaxshi bo'lar. Yuring bo'lmasa olib boraylik. Yaxshi bo'lar. Yordam bo'ladi-da, ketdik. Kapotni yopasizmi? Boshqa itarib olib ketamiz endi. Mayli. To'g'rimi? Ketdik bo'lsa. Ana mashinani ham ustaxonaga amallab olib keldik. Endi
biz özümüzü yol yönelişimiz boyunca obyektlerini o'rgansak bo'ladi. Mana bu yerde hakikaten ham servis juda ham katta ekan. Mana bu yerde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta. 7 ta avtomobil bemalol bir vaqtda o'zi sig'ar ekan bu yerga kelib. Qanaqa mashinani qanaqa muammosi bo'lsa aytaylik, motori bo'ladimi, umuman g'ildiraklari bo'ladimi, bemalol ko'rish mumkin ekan. Bu yerda mana motor xadovoy deb qo'ygan bo'lsa, bu yerlarda elektrik ishlari bor ekan. Demak, yong'oqqa kelgan avtotransportga kelgan yo'lovchilarimiz bemalol mashinasida bir ta'mir talab holga kelib qoladigan bo'lsa, mana shu ustalarimiz qo'lidan mashina tuzalib, yana yo'lda davom etishi mumkin. O yerde somsa yapışıyorken, somsa pazarlarımızda bu sıfatı görebilecek. Assalamu alaikum, hor beyler. Assalamu alaikum, gelinler. Rahmet, özide yaşınızla. Rahmet, somsa yapıyorsunlar. Hı hı, bak bak. Göçlü, mal göçlüden, koy göçlüden somsalarımız var yine. Kartoşkalı yapamız, çıkıl somsalar yapar. Bu tandıra bana çıkarttıyken, bir de tandırgı hake ne işte somsa sıkadı? 150'de, 140'de. Atrafı yapamıyoruz, bir de tamirge. Ne çıkıyorlar sonsalar? Sonsalar 4,5 milyon satıyor. Göçlüğü 4,5 milyon, kertoş geldi. Kertoş geldi, 2,5 milyon satıyor. Hazır, ne yapalım kızdırasla tandır? Otun salıp, yakıp. Bu aşkona M39 avtomobilde yolda yerleşken, bunu benim için haridorlardan köp olsa gerek. Bu haridorlar şu yeri gelirken mahalleye akalım ya ki uzay yolu katmalıkken yolu uçurlar, sayıyorlar hep keledi mi? Bir yerde köprak yolu uçurlar çıkardı değil mi? Bir yerde. Mahalleden çıkardı. Hazır, tandır son yapışı tayyar. Tayyar, bu dakikada. Benim yok görsem ki ne? Aga yok görsem buladı mı? Kıyınmaz mı? Bir katar yok vereyim de tepir hafta çıkınlar ki yaparsın. Oğlum bu masaya ben bir kutlamam da sıçı buyurken hemen. Ha. Buladı mı? Hazır, tandır dikildir o aleyhine. Hazır bu kanı kaçar ayağım. Hazır tandır da sonra kümeyi diken halatke kildir o aleyhine. Su sepeler he? Su sepeler. Adli su ha bu? Ha, adli su. Kim yapsa buladı? Kim? Yapmadı. Ozi bu yerda nechta somsa bor aka? Bu yerda hozir 160 ta somsa. Shu hammasi 160 ta. Hammasini yoparamizmi hozir? Yoparamiz hammasini. Qani bo'lsa boshlab bersiz, keyin bir o'xshatib yuborsam yog'ini. M39 avtomagistral yo'lining Toshkent viloyati Zangiota tumanidan o'tgan hududida shunaqa yo'l bo'yida jome masjidi qurilgan. Bu yerda albatta mahalliy aholi va uzoq yo'ldan keluvchi yo'lovchilar to'xtab, namozlarini ado qilib, undan so'ng yana yo'llarda davom etish uchun barcha sharoitlar yetarli. Ha, aytganday, mazkur jome masjidi Toshkent shahridan chiqish postidan taxminan 5-6 km uzoqlikda. Müslümanlar idarası karşıdaki Zangiota tümeniga karşılı Ali İmon Camii Masjidimiz 91-93 yılları
hasar yolu bilen tashkil topgan. M39 avtomagistral yolunu yoqasida joylashgan Al-Imon Jomi masjidimiz qariyb 30 yilga yaqin musulmonlarga, namozxonlarga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bu yerdagi qatnovni ko'pligi jihatidan nafaqat O'zbekiston ahli, xalqi, balki ko'plab chet el musulmonlari hamda mehmonlari, sayyohlarimiz ham tashkil topib turadi. Hamda mana bu yonimizda qurilaydigan issiq nonlarimiz bor va meva-chevo sotishlarimiz bor, suvlarmi, choylarmi imkon qadar harakat qilyapmizki, o'sha yerga kelgan mehmonlarni, ayniqsa chet eldan kelgan sayyohlarimizni xursand qilishlikka, boshqa millatlardan ham ko'plab tashrif buyuradilar. Jomi masjidimizni avtomobil yo'l yoqasida bo'lishligi nihoyatda katta o'rin tutadi. Namoz o'qishlik vaqti kirib qolganda musulmonlarimiz, namozxonlarimiz hamda sayyohlarimiz masjidni ko'rgan paytida ibodat qilib ko'plab rahmat aytib ketgan jihatlarni ham ko'ryapmiz. O'shaning uchun bilyapmizki, bu yerda yo'l yoqasida masjid bo'lishligi nihoyatda dolzarb hisoblaymiz va buni dolzarbligini voqeatda ham ko'ryapmiz. Voha yo'lida vodiy patrlarimi? Ajoyib. Ko'ramiz qani. Voha yo'lida vodiy patrlari qanchalik odamlarda qiziqish uyg'otyapti ekan. Assalomu alaykum. Hormela, charchamayapsizlarmi? Bu yerda vodiy patrlari deb yozilgan yozuvga keyin tandirxonaga ko'zimiz tushdi. Ajoyib, Voha yo'lida vodiy patr. Bu qanchalik odamlarga qiziqish uyg'otyapti bu? Vodiy patrlari bilasizlar juda mazzali va lazzatli, ko'rinishlari ham chiroyli. Ya'ni 1-2 tana, 4-5 tonadan kelganlar olib ketishadi. Tandirni yopish meni eng sevimli mashg'ulotlarimdan biri-birida. Qani biz ham bir qiziqish yopib ko'rsak bo'ladimi aka, nima dedingiz? Bo'ladimi? Ustozlardan so'raymiz. Ha, men o'xshatib olaman lekin. Yopib ko'rsak bo'ladi? Hozir. Tayyormi? Sal o'rgatasiz aka. Esdan ham chiqib ketdi. Buni aka men chap qo'lda yopaman aka. Mayli. Shunday ushlayman-da. Ha. Buni qo'ying. Non tayyorlashda menimcha vodiylik nonvoylarga yetadigan yo'q bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Xuddi shunaqa. Ya'ni bu yerda ham mana shu akalarimiz, ukalarimiz faoliyat yuritishyapti, juda mohir nonvoychilar. Juda ham qo'llari shirin, baraka topsinlar. Narxlari qanaqa? Narxlari 3000 dan 5000 gacha hozir sotilyapti. Ya'ni grammlariga qarab. Quvvat bilan ovora bo'lib, nonimiz ham pishib qolish kerak aka. O'z boshla beraymiz, us ko'raylik, shunga qarab agar oson bo'lsa, bizam. Tashqari sovuq. Somsa yopdik, non yopdik. Yo'limizda davom etamiz. Qani bizni yo'lda yana qanaqa sarguzashtlar kutayotgan ekan? Aynan mana shu yerdan Yangiyo'l tumani boshlanadi. Avvallari yo'lingiz tushgan bo'lsa bu yerga, mana shu joyda
güller ekilardi. Mana hozir bu yerda. Mana shunaqa tarixiy uslubda ishlangan haykallar ham albatta sayyohlarda va hududdan o'tuvchi yo'lovchilarda katta qiziqish uyg'otishi turgan gap. Hududlarni bo'lishda turli xil obyektlar yoki infratuzilmalar qadimdan rol o'ynab kelgan. Yangiyo'l va Zangiota tumanlarini ajratishda avvallari mana shu temir yo'l ko'prigi muhim vazifani bajargan. Shuningdek, Yangiyo'l tumaniga kiraverishda oshxona tashkil qilingan. Va albatta oshxonaga qarama-qarshisida biz ko'rishimiz mumkin avtomobillarga gaz o'rnatish servis xizmatlari ham mavjud. Tumanda bunaqangi yo'l infratuzilmalari juda ko'p. Yo'l bo'ylab yurib, birin-ketin ketma-ketlikda o'rganib boramiz. Yangiyo'l tumaniga kirib kelgan hududdan boshlab taxminan 5 km masofada mana shunaqa katta avtoservis faoliyat ko'rsatyapti ekan. Mana ulashimcha avtoservisga keladigan mashinalar ham anchagina ko'p. Qani bu yerga borib, servisga borib, hozir servis xizmatchilari, xodimlari bilan bir suhbat davom ettiraylik-chi, qanaqa faoliyat olib borishar ekan. Assalomu alaykum, Xolmay aka. Assalom. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Biz dunyo bo'ylab telegnal yo'l bo'ylab loyihasidanmiz. Yo'l bo'yida katta avtoservis bor ekan. Faoliyat bilan tanishilik-chi, qani qanaqa ishlar amalga oshirar ekan, to'xtab keldik. Maishiy xizmat ko'rsatish mana avtoservisimiz bosh xodimimiz, mana novoxonalar ham tashkil qilingan ekan. Tashkil topgan. Mana mana bu fast food ochdim, mana yaqinda ishga tushdi. Bu yerda avtomobillarni ehtiyot qismlari sotiladigan mana do'konlarimiz bor, mana oziq-ovqat do'konlarimiz bor. Bu yerda avtoshinalar savdosi yo'lga qo'yilgan ekan. Menimcha, mashinalarni ham shinasini almashtirish bir ustaxonasi ham, ya'ni vulkanizatsiya tashkil qilingan bo'lsa kerak. Bevosita shu yerdan shinalarni xarid qilib turib, qo'yishlar mumkin-a bu joy olishingiz o'zida. Shuni olib, olib borib qo'yib, bemalol ketaverishadi. Bu tomonda qanaqa ustaxonalar bor? Bu yerda mana motor qilinadi, xadovoy qilinadi. Bu yerda mana bu boksimizda. Mashinada motor qismi ta'mirlanadi bu yerda avtomobillar. Asosan yengil avtomobillar. Yengil avtomobillar motor qismi ta'mirlanadi. Shu avtoservisda Nuriddin aka nechta ishchi ish bilan ta'minlangan hozirgi kunda? 50 ta ishchi ish bilan ta'minlangan. Cho'tdagi mahalla aholi hammasi o'qigan, ish bilan ta'minlangan. Avtoservis o'zi qachondan faoliyatini boshlagan? 10 yil bo'ldi mana boshladi. Bir kunda nechta avtomobil keladi? Bir kunda 300 ta, 400 ta avtomobillarga xizmat ko'rsatiladi. Katta magistral yo'l bo'lgani uchun aholi ham chiqadi, mana yon qo'shnilarimiz bor, mana bu yerda Chinoz bor, Sirdaryo bor, kelishadi. Chunki bizda sifati ham ham yaxshi, narxlari ham ham yomyoq. Joy bitta shu jarayonni bir ko'rsaksiz mana. Ot bu mashina tayyor bo'lib qoldimi? Qancha ish qoldi? 10 minut. Bitadi. Ot nechtalik balon qo'ydingiz aka? 90 talik. Avtomashinalarga gaz uskunalari o'rnatilgandan keyin uni ham qanchadir vaqt kafolati bormi? Bor albatta. 1 yil kafolat beramiz. Masalan, ehtiyot qismlarida reduktori, orqa gaz balonida utechkalari nosoz bo'lsa, yoki hid chiqsa, bemalol kelishligini alishtirib beramiz. Alishtirib beramiz. Xizmatlari ichida hammasi. Xizmati hammasi ichimiz bepul. Yana qanaqa xizmatlar amalga oshiriladi aka? Bu yerda karburator qilishadi, mashinaning karburatorini. Elektriklar ham bormi? Elektrik ham bor. Avtoservisdan taxminan 1 km uzoqlikda yo'l bo'yida mana shunaqa mehmonxona tashkil qilingan ekan. Aytishlariga qaraganda bu mehmonxonaning mijozlarining asosiy qismini uzoq yo'lga qatnovchi yo'lovchilar hamda yuk mashinalari haydovchilari tashkil qilar ekan. Assalomu alaykum. Xormay, yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Biz hozir yo'l bo'yida kelyotib, bu mehmonxonaga ko'zimiz tushdi. Qancha bo'ldi faoliyat boshlaganingizga? O'tgan yili 2019-yil avgust oyida o'z faoliyatimizni yo'lga qo'yganmiz. Mehmonxona 14 ta xona, 28 kishiga mo'ljallangan. Narx-navosi qanaqa? O'zbekiston fuqarolariga kishi boshiga 100 mingdan, chet el fuqarolariga 200 ming, 250 ming. Mehmonxonaga tashrif buyuradigan mijozlarimiz asosan haydovchilar hisoblanadi. Hozir pandemiya sharoit bo'lganligi sababdan sayyohlar soni keskin kamaygan. Hozirgi kunda pandemiya davrida biz o'zimizga kerakli xulosa chiqardik. Shundan kelib chiqib, mijozlarni jalb qilish uchun reklamalar o'rnatmoqchimiz. Qanaqa reklamadan foydalanish reja qilgansizlar? Yo'l asosiy qismiga har 2-3 kilometrda shu yerda shunaqa mehmonxona ish faoliyatini ko'rsatyapti deb o'zimiz reklamamizni joylashtirish ustida ishlayapmiz. Kelgusi ishingizga rivoj tilaymiz.
Ve elbette biz yolumuzda devam edelim. Mana şu ko'prikdan Yangiyo'l shahariga boriladi. M39 avtomagistralni bo'ylab Yangiyo'l tumanidan o'tish chegarasi yana taxminan 5-6 kilometrni tashkil qiladi. Undan so'ng albatta Chinoz tumani boshlanadi. Biz birinchi galda ko'prik orqali Yangiyo'l shahariga boramiz. Undan so'ng Yangiyo'l tumanining tugak chegarasigacha bo'lgan yo'ldagi yo'l bo'yi infrastrukturalarni o'rganib boramiz. Mana biz hozir Yangiyo'l shahriga yetib keldik. M39 avtomagistral yo'lidan ko'prik orqali Yangiyo'l shahriga kelganda, aylanma yo'ldan o'ngga yurganingizda Yangiyo'l bozoriga borasiz. To'g'ri ketganingizda ko'prik orqali M34 magistral yo'liga tushiladi. M34 magistral yo'li Toshkent viloyatining Zangiota tumani orqali Toshkent shahriga olib boruvchi yo'l hisoblanadi. Mahalliy aholi eski yo'l ham deb atashadi. Biz birinchi galda hozir o'ng tomondagi yo'l orqali Yangiyo'l bozoriga boramiz. Assalomu alaykum, xormanglar. Charchamayapsizlarmi? Bayramga bir bozorlik qilgan kelibsizlar-da. Narx-navo qanaqa? Ma'qulmi? Shu ma'qul, qoniqtiradi. Xudoga shukr. Har doim shundan olamiz. Har doim shulardan olamiz. Hamma mahsulotlar arzon. Yaxshi, ular. Nechta pul farq qilyapti? Aytaylikmi, go'sht mahsulotlari? 15 minggacha, 5 minggacha. Taxminan 5 mingdan 15 minggacha farq qilyapti. Boshqa turdagi oziq-ovqat mahsulotlarichi? Ulayam shu, mancha farqi bor. Mayli bo'lmasam siz ham xaridingiz ham qo'ymaylik. Kelayotgan yangi yil bayramlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling, charchamanglar. Va alaykum assalom. Uzumlar nechul bo'lyapti aka? Uzumlar 15 mingdan. Husayn a bu? Ha, Husayn. O'zimizni vodiyning Husaynisi. Shirin uzum. Ko'ring mazasini. Bular 18 ming so'mdan. Ko'ring, osh bo'lsin. Zo'r, zo'r. Ha, o'zimizni vodiyniki zo'r. Bozor yaqinda qayta ta'mirlashdan chiqdi? Ha, qayta ta'mirlashdan chiqdi. O'zgarishlar bo'ldimi? Bozor oldingi holatiga bilan hozirgi holatini taqqoslaydigan bo'lsak. 100% o'zgarish bo'ldi desam bo'ladi. Sababi oldin bunaqa yorug', shinam, quruq joylar bo'lmagan. Qanaqa bo'lardi oldin? Oldin endi pastqamroq, sal. Keyin yerlar ham ja unchalik qup-quruq emas. Kirdi chiqdi ham loy bo'lardi. Xaridorlarning kelishi qanaqa bo'lyapti? Xaridorlarning oqimi ham yomon emas. O'zgarish bormi? O'zgarish bor. Xaridorlarning oqimi zo'r, Xudoga shukr. Hozir kim nima olgisi kelsa, aniq manzilni biladi. Meva bozorlarimiz alohida. Bu yoqda mana masalan sabzi, kartoshkalarimiz u ham alohida. Boshqa hududlardan ham kelib, aytaylik sayyohlarmi yoki yo'lda kelgan yo'lovchilar ham olib ketadimi? Kelishadi, kelishadi. Masalan, chet ellilar ham kelishadi. Ko'proq bahorda keladi endi. Mana bu pandemiya sabab bu yil sal uzilish bo'ldi menimcha. Bozorda ish vaqti, mana savdo qilish vaqtingiz nechidan nechigacha o'zi? Ertalab 6 dan boshlanadi, kechki soat 6, bir xilda 7 bo'ladi. Bahrom aka, bo'lmasam sizni bozoringizni bersin, sizni ham ishdan qo'ymaylikda, biz yo'limizda davom etaylik. Rahmat. Sog' bo'ling. Olib ketinglar. Albatta, olib ketamiz. Mana Bahrom aka aytganlaridek, bozorda savdo ishlari ertalab 6 dan boshlanadi. Shuning uchun ham ota-bobolarimiz bekorga aytmagan onang bozor, otang bozor deb. Prezidentimiz topshirig'iga asosan Yangiyo'l shahar dehqon bozori qaytadan to'liq buzib qurilishga erishildi. 2 gektar 20 sotik bo'lgan maydon hozirgi kunda 4 gektargacha cho'zildi. 1000 tadan oshiq savdo o'rni bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda 1440 tagacha savdo o'rnimiz bor.
Turgun Zoda shoqobchalari 100 taga qo'shildi. Yangiyo'l shahar dehqon bozorida bir kunda 10 mingdan 15 minggacha xaridorlar tashrif buyurib, bu xaridorlar asosan Yangiyo'l shahar, Yangiyo'l tumani, Quyichirchiq, Zangiota tumanlaridan, Zangiota tumanlaridan tashrif buyurib, bizning dehqon bozorimizga tashrif buyurib, mahsulotlarni xarid qilishadi. Dehqon bozorini qurilish ishlarida 34 milliarddan oshiq pul mablag' sarflanib, hozirgi paytda zamonaviy, milliy ko'rinish berildi bozorga. Har xil har birta mahsulot alohida-alohida rastalarda sotilmoqda. Bu bo'lsa xaridorlarni, turistlarni, o'sha yurtdan kelgan odamlarni o'zini diqqatiga jalb qilmoq. Tashrif buyuruvchilarga qulaylik yaratish maqsadida dehqon bozori tashqi va ichki qismlarida zamonaviy tarzda sanitariya-gigiyena xonalar tashkil qilingan bo'lib, har tomondan qulayliklar yaratilgan. Hozirda bozorlarimiz turizmning asosiy bo'g'inlarini tashkil etadi. Yangiyo'l shahar dehqon bozori oldida avtoshoh bekat tashkil qilingan. Bu yerdan Yangiyo'l Toshkent yo'nalishida yo'nalishli taksistlar, mikroavtobuslar va hamda avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilgan. Assalomu alaykum, Xormay aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, tuzimisiz? Biz dunyo bo'ylab telekanal yo'l bo'ylab loyihasidanmiz. Bu yerdan Yangiyo'l Toshkent yo'nalishida qatnaysizlar-a? 9 yo'lida qatnaysiz. Avtomagistral yo'l bo'ylab qatnaysizlar. Necha yildan beri qatnaysiz shu yo'lda? 12 yildan beri shu yerda ishlayman. 12 yildan beri faoliyat ko'rsatasiz. Mashinam 14 o'rindiqli. Yo'l kiralar qancha? Yo'l kiramiz, ko'rmaysiz. Ha, yo'nalish taksilar qanchadan qatnayapti? Yengil avtomobillar. Yo'nalish taksilari endi har xil. Kim 5 ming, kim 10 ming, har xil, o'shunga qarab. Avtobuslar chi? Avtobus adashmasam 3 mingmi shunaqa. Toshkent shahrida qayerda bekatinglar? Oxirgi bekatimiz Olmazor bekati. Olmazor metro bekati. Orada ipodrom, Chinoz bozori, Chinoz buyum bozori, Chinoz bozori qilib, oxirgi bekatinglar Olmazor metrosi yonida. Olmazor bekati. Masalan, yo'lda mashinangiz buzilib qolganmi yoki bir yo'lovchilar bilan qanaqadir muammoli vaziyat bo'lib qolganmi? Kech qaytayotgandik. 6 orasida bizga hozir kirib kelaverishda 39 dan Yangiyo'l shaharga kiraverishda kuruk bor. Ha. O'sha yerda balon teshildi. Endi oralig masofa 1.5 km chiqar yo chiqmas. Odamlarga kutib turinglar desa, kutishga vaqti yo'q. Boshqa transport o'tkazib olay desam, o'zi kechib qolgan transport yo'q. Ko'sa shoqobchilar yo'qmidi? Shoqobchilar bor. 6 dan keyin hamma joy bekiladi. Ish vaqtingiz nechadan nechagacha? Ish vaqtimiz ertalab soat 6 dan kechqurun 8 gacha. Mana shu yangi yo'ldan Toshkentgacha yoki Toshkentdan yangi yo'lga kelishga qancha vaqt ketadi? Bir marta yetib olishga yoki qaytishga vaqtimiz oldinlari 15 minut yetarli bo'lardi. Mana shu avtoservis xizmat ko'rsatish shoqobchilarini ishlash vaqtini yanada uzaytirsa yaxshi bo'larmidi? Qanaqa takliflaringiz? Yaxshi bo'lardi. Yoz faslida kun uzoq, tun qisqa. Qish faslida aksincha. Kun qisqa, tun uzoq. Shu qish faslida ham ishlash vaqtingiz shu aytganingizdek bir xil bo'ladimi yoki qishda sal qisqaradimi? Ayni damda qisqaradi. Chunki kun qisqa, hamma odam uyiga yo'qlay borish xolaydi. Yozgi kuni bemalol. Mana hozir taksist akalarimiz bilan gaplashdik, ularning fikri bilan tanishdik. Endi esa qani yo'lovchilar bilan gaplashib ko'raylikchi. Assalomu alaykum, xormanglar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Qayerga ketyapsizlar? Shukr. Men Aganyokash ketyapman. Bu tomonga ketyapsiz, sizchi xola? Qo'yliqdan viloyatga ketmanga ketyapman. Bu yerdan qayerga ketyapsiz? Toshkentga borasizmi? Ha, Qo'yliqdan. Bu bo'lsa men ham sizlar bilan ketaman hozir. Bu yo'llarda yurganda doimiy ravishda yurasizmi yoki birinchi martami? Doimiy ravishda. Doimiy ravishda. Sharoitlar yaxshimi? Bu qoniqtiradimi sizlarni? Ha, qoniqtiradi. Hammasi yaxshi, sharoitlar yaxshi joyida. Narx-navo qanaqa? Narx-navo qoniqtiradi bizni. Nechi pul? O'zimizni yo'lda 7000. Toshkentga necha mingga borasiz xola? 6000 ga hozir. 6000 ga? Mashinalarning yo'l haqini oshishi hali mavsumga qarab oshadimi yoki bir xilda me'yorda ketadimi? Sharoitga qarab. Kimdir ishga ketadi, kimdir o'qishga ketadi shu paytda va bir mashinada ham deyarli joy bo'lmaydi. Shunaqa paytlarda o'rindiq joy bo'ladimi yoki tikka turib ketishga majbur bo'lasizlarmi? Yo'q, har doim sharoit joyda. Har doim joy bo'ladi. Hech qachon tikka turib ketmaganmiz. Bo'lmasa sizlarga oq yo'l. Biz bilan ketmoqchi edingiz-ku? Yo'q, men fikrimdan qaytdim. Biz yangi yo'l bo'ylab sayohatimizni davom ettiramiz. Endi yo'l bo'ylab ko'rsatuvini ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borsangiz bo'ladi. Qisqagina yo'l bo'ylab deb yozsangiz Telegramda bizning manzilimiz kelib chiqadi. Mamlakatimiz yo'llaridagi sayohatimizni kuzatib boring.